Dilde bo'lsa trekker 2 tayyorlab otgan edi. Xudo xolisa, mana bu spiskasi bu mashinani. 15 ta ish qilindi, lekin ichida seriozni o'zgartirish bo'ldi. O'zi Redline, zavodskoy Redline diskelari qora. Biz uni oldiga ablisovka taqib berdi. O'zi nomer o'rtada bo'ladi. Mana mana shu nomer pastga tushirib, ablisovka o'zgaradi. Nikel ablisovkani Black Piano variantda qilib berganmiz. Juda ham chiroyli bo'lgan ablisovkasi. Ana Trail Blazerga o'xshab qolgan old tarafi. Salon qismiga o'tamiz. Salon qismida Alcantara bilan ko'rish ishlatib, juda ham chiroyli qilib berganmiz. Orqa tarafida o'zgarish bo'lmadi. Salon qismida shuna eshikni ochishingiz bilan birinchi bo'lib shuna rul ko'zingizni quvnatadi, deydi. Rul i sideniyaning o'rtasi Alcantara, rul Alcantara. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Abshipyaning o'rta qismini ham Redline da, Carlis dizaynida Alcantara da qilib berganmiz. O'ziniki boshqacharoq material bo'ladi. Koja bo'lib, koja emas. Ana rezina bo'lib, rezina emas. I madde detallarini akuprint qilib berdi Black Pianoda. Oyna ko'taradigan включательlari nikkel, xromovi bo'ldi. I salon qismida patologini ko'rsataman. Mana bu yerda terpido fonari olamiz har doimgidek, chunki qora salonda ko'rinmaydi bu narsa. Ko'rishingiz mumkin. Italianski original Alcantara'dan bo'ldi. Lamborghini, Ferrari ilaga mana mana shu materialdan ishlatilgan. Italianski bo'ladi, original. 1 metri 135 dollar turadi. Qaranglar, mana Atecentaga o'xshab turadi. Bu patologini pardasini har safar aytaman, tortish juda ham qiyin, o'zi biz yo'liga tushib olganmiz. Hozir mana bitta zavod qilib sizlarga ochib ko'rsatib beraman hozir mana bitta. Ochamiz. Mana pardalari как положено chotki ishlaydi, zavodskoy bo'lib. Mana lyukini ham dalcha ochib yubordi oxirigacha. Xo'p. Xullas, shunaqa gap. Bu yoqda salon qismida yana qilingan ishlardan mana hamma X7 dizaynga o'xshab, mana bu tana akuprint qilib berganmiz, qaranglar. Bu dizayn X7 da chiqadi. Tesla da mana mashinaga joyida xuddi shunaqa, ular faqat naturalni bo'ladi bu akuprint varianti. I tarpetkani ko'rishingiz mumkin. Tarpetkani ham mana Redline chok qilib Alcantara bilan nappa ko'zi ishlatib tikib berganmiz. Juda ham chiroyli bo'lgan. Trekkerli okalarimiz, menimcha ko'rsa uje mazza qilib yuboribdi buni. I xrom включатель qilib berganmiz, hamma joyini. Climate control birinchilarda chiqmayapti-ku, hozir bunda chiqyapti. I Malibu bar, Malibu rul. Rul o'sha anatomический variantda G-klassga o'xshab yasalgan. Buni ham Black Piano qilyapmiz. Buni ham nolovoy atmetkalarni qizilda qilib, choklarni qizilda qilib beryapmiz, xudo xolisi. I bar, mana buki bar qo'yib beryapmiz. O'zini bari mana bittan bo'ladi. Juda ham noqulay bo'ladi. Bizi unga ham qulaylik bo'ladi, ham skorslarga urish oson bo'ladi. Bundan tashqari sideni abgreyf qo'yib beryapmiz. O'zida zavodskoy sideni abgreyf bo'lmaydi. Mana chap taraf, o'ng tarafga sideni abgreyf qo'yib beryapmiz. Bar usti Black Piano bo'lgan. Faqatgina mana shu tarpetkani, mana mash chastini o'zi prostili anaqa dubovi yog'och teksturada akuprint bo'lgan. Xudo xolisi mashinamiz chotki chiqdi, idealni bo'ldi. Xo'p, radar qo'yib berganmiz. Yana qolgan mayda-chuyda ishlarni qilib berganmiz. Salon laminatsiya bo'lgan. I mashina polni shumizolyatsiya bo'lgan. Xudo xolisi mashinamiz yonib chiqdi, egalari mashinani olib ketishyapti. Inshaalloh rullari bilan barlari juda ham padmas bo'lib bir-biriga juda ham chiroyli bo'ldi. I sidenani olmanman, sidenani bitta ko'rinishini ko'rsataman. Mana sidenani ham o'rtasini Alcantara qilib berganmiz. Carlex dizaynda Redline bo'lgan bu ham. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu chizuvlari o'ziniki. O'zini zavodskoy sidenasi mashinaga ko'rishingiz bo'ladi. Endi trekker yo'q okalar uchun ma'lumot. Faqat o'rta chastini Alcantara qilib berganmiz. Bu nimaga yordam beradi? Bu bizani qilimda yozda qattiq suv bo'ladi. Qishda qattiq sovuq bo'ladi. Mana mana shu narsani oldini oladi, ya'ni material bo'lganini hisobiga ana o'tirganda chaqib tashlamaydi. Bu germanskiy Alcantara bo'lgan, patologlarimiz, mana bu tarpetkani qismlari, abshipkalarimiz italyanskiy Alcantaradan bo'ldi. Inshaalloh mashinamiz tayyor. Egalari olib ketishyapti, xudo xolisi. Mana bu slipovoy zonani ham qo'yganmiz, chunki buni tonirovkasi bor. Tonirovka tortilgan mashinada obязательно slipovoy zona bo'lishi kerak deb o'ylayman, chunki bezopasnostga zo'r narsa. Xullas, mashinaga bitta baho berib qo'yamiz. Trekkerni borlay okalaga.